shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohimaullohga va zikr ahlidan so'rang hay'atiga masollar haqida kelib tushgan savollarni o'qib eshittiramiz savol hurmatli ustoz masollar haqiqatdan bormi ular haqida ma'lumot bersangiz ushbu savolga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rh javoblari biz bu kabi ishlar bilan shug'ullanmaymiz navbatdagi savol savol hazrat iltimos masollar haqida ma'lumot bersangiz bu qanday tashkilot qurtlar vodiysi nomli turk serialida ularni xristian etib tasvirlangan shu to'g'rimi ushbu savolga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rhim javoblari bu haqda boshqalardan so'raganingiz ma'qul navbatdagi savol savol mas'ullar tashkiloti haqiqatmi ushbu savolga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimlg javoblari javob ha navbatdagi savol savol assalomu alaykum Masonlar shaytonga iymonini sotadimi ikkinchi mason bo'lish gunohmi va alaykum assalom ular nima qilishini to'g'risi biz bilmas ekanmiz vallohu alam manba savollar sayti